Assalomu alaykum. Aziz vatandoshlar, mana bugun navbatdagi reyslarimiz yana yo'lga chiqmoqda. Xudo xohlasa, mana shu ikkita avtobusimiz bugun yo'lga chiqadi, o'rtoqlar. Mana nomerimiz o'zbek nomerda. Inshaalloh, xudo xohlasa, mana shu avtobus, shunaqa avtobuslarimizdan yetib olasiz. Mana odamlar kelishyapti asta-sekin. Mana klientlar asta-sekin kelib, avtobusga minishyapti. O'taman. Inshaalloh. Mana shunaqa yaxshi avtobuslarga borish sizlarga ham nasib qilsin. Mana bagajnik joylari, odamlar kelib, mana bagajni tashiyapti. Mana avtobusimizning ichki holatlarini ko'rsatamiz. Xudo xohlasa. Tak. Bilmadim, faqir nima kelsinchi? Nima deb nima qo'yadi? Mana bugun kelgan klientlarimiz asta-sekin kelishyapti. Xudo xohlasa, kechikmay soat 7 da yuramiz, inshaalloh. Mana televizorlari. Mana tualet. Mana sedenlar, sizlar xohlagan. Xudo xohlasa. Mana sedenlarning har biriga mana zaryadkasi bor. Qo'yadigan zaryad qo'yadigan podstakanniklari bor. Sedenlar yana mana bunday holatga yotadi ham. Bedan. Eniga, bo'lmasa orqa tomonga sedenlar mana sedenlar yotadi. Bemalol telefon qilib, ekrandagi telefon raqamlariga telefon qilib kelaverasizlar.